Bugun barcha sohalarda olib borilayotgan tizimli chora-tadbirlar zamirida avvalo xalqimizning turmush sharoitlarini yaxshilash, aholi uchun yanada keng qulayliklar yaratish maqsadi mujassam. Kelib tushayotgan murojaatlar aslida joylarda odamlarning talab va ehtiyojlarini, mavjud muammo va masalalarni o'rganish, ularga yechim topish, shunga mos ish uslublarini samarali joriy etishning muhim omili. Jamiyat hayotiga doir dolzarb masalalar prezidentimizning doimiy e'tiborida. İçki yo'llarini yaxshilash, yashil makon umummilliy loyihasi doirasida ko'chatlar ekish, davlat xizmatlari ko'rsatishni soddalashtirish mavzulari ham bo'lib o'tgan yig'ilishga bejiz mavzu bo'lgani yo'q. Chunki bu vazifalar bevosita aholining kayfiyati, xohish istaklarini ifoda etadi. Prezidentimiz yig'ilishda bu uchala vazifa ham inson qadri, xalq roziligi bilan bog'liq ekanini ta'kidladi. Tashabbuslu byudjet portal orqali aholidan 20 mingta yoki jami takliflerde 25-30% içki yollar boyunca müracaatlar kelgan. Bu degani juda katta muammo borligidan dalolat. Andijonda yangi tajribasi, unga muvofiq viloyatdagi sement ishlab chiqarish korxonalari tomonidan klaster tashkil etilgan. 23 ta olis va cheka mahallalarda 23 kilometrlik qum shag'al yo'llar sement beton qoplamaga o'tkazildi. Ushbu 31 ta mahallada asfalt beton o'rniga sementdan foydalanish orqali qurilishda 600 million so'm iqtisod qilindi. Buning hisobiga birgina 31 ta mahallada 350 ming dollarlik pulimiz tejaldi. Eng asosiy ushbu klaster 10 yil davomida o'zi qurgan yo'llarni kafolatli saqlashni zimmasiga olgan. Bu juda katta narsa. Andijonda quruvchilariga, yo'lchilariga, klaster tadbirkorimizga minnatdorchilik bildirmoqchimanki, mana shu Andijon tajribasi degan ibora paydo bo'ldi. Bu intiluvchanlik va izlanuvchanlikning dalolati. Qoraqalpog'istonda, Jizzaxda, Qashqadaryo, Navoiyda umuman hisob-kitobi ham yo'q, harakati ham yo'q. Bu yo'l hamma narsaga o'zini ta'sirini ko'rsatadi. Iqtisodiyotga ham, kayfiyatga ham, madaniyatga ham kerak bo'lsa. Qaysi hokim rayonda hokimi, shaharda viloyat hokimi asfalt beton qilganda borib uni markasini, uni sifatini, uni bitumini qandayligini ko'radi. Bironta odam uni sifatiga va texnologiyaga e'tibor qilmagan hech qachon. Ichiga kirib o'zini qiynasa bo'ladi. Men nima uchun kuyib pishayapman? Ichki yo'l bo'lmasa bo'lmaydi, odamlar charchagan. O'tgan yili o'zida qo'shimcha biz 1.7 million tonna sement ishlab chiqargan bo'lsak, 22 yilda 3.5 million tonna qo'shimcha mahsulot ishlab chiqariladi. Ya'ni joriy yil yakuni bilan mahalliy sement ishlab chiqarish hajmi O'zbekiston sharoitida birinchi marta 18 million tonnaga yetadi. Bu raqamni biz tasavvur ham qilmaganmiz. Qissa bo'lar ekan-ku. Qancha import kelardi bizga? Yo'l klasterlarining faoliyatini qo'llab-quvvatlash uchun birinchi maydan boshlab yil yakuniga qadar sement beton qoplamali yo'l qurilish texnikalarini importida boshqana boji va utilizatsiya yig'imlaridan ozod qilamiz. Mazkur ishlarga qo'shimcha 500 milliard so'm mablag' ajratiladi. Haqiqatan ichki yo'llar ahvoli odamlarni eng ko'p qiynaydigan muammo. Yig'ilishda Andijon tajribasi asosida Qoraqalpog'iston Respublikasi va viloyatlarda jami 2300 km sement beton qoplamali ichki yo'llar barpo etish vazifasi qo'yildi. Qayd etilganidek, joriy yil yakuni bilan mahalliy sement ishlab chiqarish hajmi 18 million tonnaga yetadi va bu bilan ichki ehtiyojlar to'liq qoplanadi. Bu yil tuman markazlari va shaharlarda 670 km piyoda va velosiped yo'laklari barpo etish rejalashtirilgan. Ularni ham sement betondan qurish, loyihalashda drenaj tizimiga alohida e'tibor qaratish zarurligi ta'kidlandi. Albatta, yo'l, suv, ko'kalamni zo'rlashtirish haqiqatan ham bizning xalqimizning necha yillik orzusi, hurmatli prezidentimizning avvalroq aytgan topshirig'iga asosan biz Andijon viloyatida boshlaganimizga 3 oy bo'ldi. 3 oyda bu 23 km 31 ta mahallada beton yo'llarni qilgan edik. Bu xalq shunday roziki bolalar chiqib o'ylayotganini ko'rasiz. Mahalladagi kayfiyatni ko'rib, prezidentimizning qarorlari qanchalik to'g'riligini o'sha yerda o'zida ko'rib bilasiz. Bugungi kunga kelib, haqiqatan asfaltdan ko'ra beton arzonroq, qulayroq, mahalliy xomashyo hisobiga bo'lyapti. Betonda bu narsadan yutug'imiz -5 gradusdan boshlab quysak bo'laveradi. Bu -5 gradus bizda iqlimimizda yanvar oylarida ham bo'lyapti. Shuning uchun ham yanvarda boshlaganmiz. Agar asfalt bo'lganda buni bosolmasdik. Bu bir. Ikkinchi masala chet eldan shartnoma qilib, uni olib kelish uchun albatta anchagina vaqt ketib qoladi. Hozir shu asfalt bosish imkoniyati bor paytda ham bitum tanqisligi bilan to'xtab qolamiz. Sodda qilib aytganda, biz rejani bajarishga
juda katta muammolar paydo bo'lib boradi. Bitum bilan betonni sifat darajasi mana shunday narsa. Suv asfalt yo'lni düşman. Qor yomg'ir bo'ldimi? Bu asfaltni yeyilishga, yemirilishga olib boraveradi. Qolaversa asfaltni xizmat bajarish vazifasi 5 yil. Endi betonniki biz mana 15-20 yil deb mo'zallayapmiz. Shuni inobatga olib, o'sha beton yo'l qilayotgan klaster ham 10 yil o'zini bo'yniga olyapti. Ma'lumki, 2-fevral kuni bo'lib o'tgan video selektor yig'ilishida Yashil makon umummilliy loyihasi doirasida hozirgi bahor mavsumida 125 million tub ko'chat ekish reja qilingan edi. Ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish davlat qo'mitasi, O'rmon xo'jaligi davlat qo'mitasi hamda hokimliklar shu paytgacha bajarilgan ishlar bo'yicha hisobot berdi. Har bir mahalla, ta'lim muassasalari, ariqlar va yo'l bo'ylariga daraxt ko'chatlari hamda terak qalamchilari ekilishi aytildi. Yashil makon dasturi doirasida bahor mavsumida biz kelishuvdik 125 million tub ko'chat ekishni reja qilganmiz. Aprel va mayda yakuniga qadar tumanlarda yirik mahallalarga 20-30 ming, o'rta mahallaga 10-15 ming, kichiklariga 5 ming, shaharlarning har bir mahallasiga 5 mingtadan terak qalamchilari ekamiz. Ya'ni har bir hovli, ariqlar, ichki yo'llar, piyoda yuradigan joylar, ko'p qavatli uylar, ta'lim muassasalari, shifoxonalar atrofida 100'dan 1000 tagacha qalamcha ekish shart. Buni hammasini mahalla o'z balansiga oladi va aktiviga aylantiradi. Men topshiriq berganmanki, ekkandan keyin uni egasini bergan. Mana shu odam siz buni egasisiz. O'zingiz suvinga qaraysiz, o'g'itini berasiz, daromadi ham sizniki deb hozirdan egasi bo'lish kerak har bir ekkan qalamchamiz degan. Egasi bo'lmasa natija bo'lmaydi. Toshkent shahri tashabbusi bilan 5 yoshdan kam bo'lmagan mevali va manzarali daraxtlarni tartibli bir tekisda o'stirish uchun yangi tajriba boshlandi. Viloyat hokimlari mana shu tajribani o'rganib o'zida joriy qilish kerak. Shuningdek, yashil makon dasturi doirasida joriy yilda 700 kilometrdan ziyod yangi sug'orish tizimi va 260 ta quduq o'rnatilishi reja qilingan. Sonama sifat kerak. O'zbekistonga ekologiya kerak. Bu ham bir havomizni tozalash bo'yicha, odamlarni rozi qilish bo'yicha, odamlarni sog'lig'iga e'tibor berish bo'yicha katta-katta dasturlarimizning bir yo'nalishi. Bu yo'nalish qo'limizdan keladi-ku. Davlatimiz rahbari video selektor yig'ilishida mamlakatimizda yashil makon, yashil yillik umummilliy dasturini amalga oshirish bilan bog'liq qo'shimcha topshiriqlar berildi. Avvalambor, bahor mavsumida ekilishi lozim bo'lgan 125 million dona daraxt va buta ko'chatlarini ekishni yuqori saviyada tashkil etish, joriy yilni 25 martdan 5 may kunigacha e'lon qilingan dolzarb 40 kunlik doirasida har bir hududda o'zini tuproq iqlim sharoitiga mos daraxtlarni ekishni tashkil etish ishlari muhokama qilindi. Shu bilan birgalikda albatta bu yashil yillik umummilliy tashabbusi doirasida nafaqat daraxtlarni ekilishiga asosiy e'tibor, balki daraxtlarni parvarishiga, daraxtlarni sug'orish tizimini yo'lga qo'yishga alohida e'tibor qaratildi. Mahalliy hokimliklar, tizim tashkilotlari tomonidan mana shu ekilayotgan daraxtlarni har birini egasiga biriktirish va uni yil davomida ushbu hududlarga tegishli sug'orish masalalarida, parvarish qilish, o'g'it berish masalalarida mas'ullar tomonidan qilinadigan ishlar belgilab berildi. Joriy yil birinchi marotaba Yashil makon elektron platformasi joriy etilib, mamlakatimiz bo'ylab ekilayotgan daraxtlar va butalar to'g'risidagi ma'lumotlar ushbu yashil makon platformasiga kiritib borilyapti. Albatta, bu bizga har bir ekilgan daraxtni hisobini to'g'ri yo'lga qo'yish koordinatlarini ham albatta mana shu zamonaviy axborot tizimlarini yordamida, internet, planshetlar yordamida o'sha ma'lumotlarni operativ kiritib borish, keyinchalik uni nazorat uchun va tahlil uchun ishlatish imkoniyati mavjud bo'ladi va umuman bugungi bo'lib o'tgan video selektor yig'ilishida davlatimiz rahbari tomonidan hozirgi qulay ob-havo sharoitidan kelib chiqqan holda har bir mahallaga, suv ariq bo'ylariga, bo'sh turgan joylarga terak qalamchalarini ekish bo'yicha ham qo'shimcha ko'rsatmalar berdilar. Yashil makon doirasida berilgan topshiriqlar o'z vaqtida ijrosi ta'minlanadi.
2022 yıl bahar mevsiminde Qoraqalpog'iston Respublikası 8 yarım milyon tüp terekyegu kerek edi. Azı sol 95%'ke orlandı. Bu egilgen tereklerden barlığının su menin təminlenuwi, egip bolgandan su sistema, suğaru sistemasının ornuna koyuwi, hem de keynalar tarbiyalawi her bir mekemege, karxanalarga berilgen. Sonunda bir gelipte bu yığılgan tereklerden bärin Özbekistan Respublikası Ekologiyanı Korşagan Ortalık Korgoo Komiteti tarapından işlep çıkılgan platforma kirgizü meselesi işlenip atıptı. Bu boyunca bizim Qoraqalpog'iston Respublikasında bugünkü günge kelip yığılgan tereklerden 81% platformaga kirgizilgen. Olardı tarbiyalaw mevsimine de keng kölümde dikkat bölüp bol işlerden bile de devam etemiz. Kun tartibidagi navbatdagi masala davlat xizmatlari ko'rsatishni soddalashtirish va ko'lamini kengaytirishga qaratildi. Aholiga qulaylikni oshirish bo'yicha navbatdagi vazifalar belgilandi. Davlat xizmatlari ko'rsatishni soddalashtirish va ko'lamini kengaytirish bo'yicha juda katta ishlar qilindi, lekin endi buni takomillashtirishimiz kerak. Yil sayin, oy sayin takomillashtirib, odamlarimizni inontirib, odamlarimizga ishontirib, korrupsiyani yo'q qilib, sarsongarchilikni yo'q qilish bo'yicha katta omillarni qilib bugungi qarorlar ham mana bugun muhokama qilamiz, sizlarda taklif bo'lsa qo'shamiz. Aholiga davlat xizmatlaridan foydalanishda qulaylik yaratish maqsadida 1-iyuldan boshlab 38 turdagi davlat xizmatlari uchun elektron imzo bilan tasdiqlash talabi bekor qilinadi. Mobil telefon orqali amalga oshiriladi. 6 turdagi litsenziya olish uchun talablar bekor qilinadi. Aholi va tadbirkorlar uchun 8dan ortiq davlat xizmati bo'yicha elektron xabardor qilish tizimi joriy etiladi. Aholi va tadbirkorlardan kommunal tashkilotlarning 32 turdagi hujjat va ma'lumotnomalarining talab qilish bekor qilinadi. Ehtiyojmand oilalar farzandlari oliygohlarga kirishda test sinovlarida ishtirok etish to'lovlaridan ozod etiladi. Eng katta narsa kelgusi yil yakuniga qadar markazlar orqali ko'rsatadigan davlat xizmatlari soni hozirgi 172tadan 300taga, mobil ilova orqali 60tadan 250taga yetkazilishini reja qilyapmiz. Shu bilan birga davlat xizmatlari markazlarini qurish ishlariga shaxsan viloyat hokimlari mas'ul etib belgilangan bo'lsa-da, hozirga qadar 43ta markaz binosi foydalanishga topshirilmagan. Oqibatda aholi sarson, masalan Dehqonobod, Yangiyer, Guliston, Bo'ka, Murobod, Sirg'ali va Mirzo Ulug'bek tumanlari, Guliston va Olmaliq shaharlarida qurilish ishlari umuman boshlanmagan. Nukus shahrida, Boyovut, Quyichirchiq va Piskent tumanlarida esa qurilish ishlari to'xtab qolgan. Shuning uchun viloyat hokimlari 1-sentyabrga qadar davlat xizmatlari markazlari bilan bog'liq barcha qurilishlarni yakunlash shart. Davlatimiz rahbari mana shu inson qadri uchun davlat bilan fuqarolar orasidagi munosabatlarni yengillashtirish, qulay xizmatlar ko'rsatish to'g'risida aniq masalalarni qo'ydilar. Har bir xizmatlarning yengil bo'lishi, qulay bo'lishi, fuqarolarga ortiqcha byurokratik to'siqlarni, ovoragarchiliklarni olib tashlash, raqamlashtirish masalalar ko'zda tutilgan. Agar misol sifatida aytadigan bo'lsak, mana oxirgi 2-3 yilning ichida 73ta juda katta talablar bekor bo'ldi. Shuning orqasidan bu bevosita 20 million aholimizni hayotiga ta'sir qildi va ular tomonidan xarajat qilib kelingan 300 milliard so'mni iqtisod qilishga imkon berdi. Yoki litsenziya sohasini oladigan bo'lsak, har bir tadbirkor davlat bilan munosabat qilganda u yerdagi ochiq, shaffof, yangi elektron tizim yuzaga keldi. 132ta litsenziya va ruxsat beruvchi hujjatlar bekor bo'ldi. Hozir mana barcha munosabatlar elektron ravishda va hujjatlar berish ham hammasi kontaktsiz, ya'ni umuman bir-birini ko'rmasdan amalga oshiriladi va buning natijasida 26 mingta litsenziyalar ham mana shu yangi tizim, yangicha yondashuvlar asosida allaqachon berildi. Ya'ni bu soha mana shu yana rivojlantiriladi. Davlatimiz rahbari tomonidan mana shu aytilgan yana bitta yo'nalish bu tasdiqlanayotgan yangi 5 yillik milliy strategiya. Davlat xizmatlarini rivojlantirish sohasida milliy strategiyani aniq ijrochilari aniq vaqtda belgilangan topshiriqlarni mana shu vaqtida sifatli bajarish bo'yicha alohida topshiriqlarni berdilar. Buning uchun bugungi kundagi biz ixchamlashgan tizimimiz tayyor. Eng asosiy narsalardan bittasi bu eng pastki bo'g'ingacha tushish. Mahalladagi fuqarolar bo'layotgan o'zgarishlarni, mana shu inson qadri uchun bo'layotgan siyosatning eng katta bo'lagi sifatida davlat xizmatlarini sezish kerak. Ya'ni qanday bo'lish kerak? U eng asosiy narsa davlat organlari uchun bu fuqarolarning vaqti. Eng katta resurs 21-asrda bu vaqt.
Mana shu vaqtni tejash, ularni sarson qilmaslik, tuman yoki shahar markaziga bormasdan turib mahallasidan xizmatlarni olish kerak. Shu maqsad mana shu milliy strategiyaning eng asosiy bo'g'ini sifatida belgilangan va albatta uni bajaramiz. Bugun prezidentimiz davlat xizmatlarini yanada yengillashtirish, aholi va tadbirkorlik qo'llay yaratish bo'yicha alohida vazifalar belgilab berdilar. Mana oddiy bir misol, hozir mana birinchi chorakni o'zida agar qaraydigan bo'lsak, yagona interaktiv davlat xizmatlar portalidan 3 milliondan oshiq foydalanish bo'lgan. Har xil mana tadbirkorlarimiz ham, aholimiz ham. Endi agar buni elektron emas, o'zi kelganda oddiy avtobusni pulini hisoblaganda ham bir necha milliard pulga bo'lgan bo'ladi. Chunki mana oxirgi yillarda davlatimiz rahbari tomonidan davlat idoralari orasida sarson bo'lmasdan davlat xizmatlar markaziga kelish bo'yicha mana katta tizim yaratildi. Endigi qo'yilgan vazifa endi u yoqqa ham odam kelib o'tirmasin. Hamma xizmatlarni mobil telefoni orqali olishiga hamma sharoit qilib berilsin degan vazifa qo'yildi. Shuning uchun ham mana mobil ID degan tushuncha kiritilyaptiki, ya'ni imkoni boricha shu odamni o'zining telefonida identifikatsiyasini qilib davlat xizmatlari portalini mobil ilovasidan foydalangandan keyin hamma shu xizmatlarni o'sha yerdan olishga imkoniyatiga ega bo'ladi. Shunda u hatto oldin masalan turli xil idoraga sarson bo'lgan, keyin mana yengillik bo'ldi, davlat xizmatlari markaziga borgan bo'lsa, endi unga ham borishga hojat qolmaydi. Maqsadimiz hammani istalgan joydan, o'zini uyidan turib, o'zini ishxonasidan turib, shu mobil telefondan foydalanib, hamma xizmatlardan foydalanishga sharoit yaratish. Endi buning uchun albatta oldimizga qo'yilgan katta vazifa mana davlatimiz rahbari shu yuqori tezlikdagi internet foydalanuvchilarini o'sha qishloqlarda ham kengaytirish degan vazifa qo'yganlar. Uning uchun mana servis sohasini rivojlantirish uchun alohida yil boshida prezidentimizdan qarorlar chiqdi. Mobil operatorlarga ham mana qulayliklar yaratildi va endi mana shu bir kvartal o'zida 3000 ga yaqin mobil baza stantsiyalari o'sha shu jumladan o'sha qishloq joylarda qo'yildi. Buning natijasida juda ko'p foydalanuvchilarda yaxshiroq internetdan foydalanishga imkoniyat bo'ladi. Albatta, yo'l, toza havoni ta'minlaydigan yashil makon va odamlar bilan davlat o'rtasidagi munosabatlarning soddalashtirilishi kabi o'ta xalqchil masalalar ko'p yillardan buyon yechilmay kelayotgan edi. Alohida aytish kerakki, bugun muhokama etilgan mavzular davlat rahbari tomonidan ilgari surilgan barcha tashabbuslar, inson qadri, uning haq-huquqlari, farovon turmush tarzi va albatta, orzulari ro'yobini ta'minlashga xizmat qiladi.